1970-yilda atoqli adib Odil Yoqubovning Matluba nomli qissasi chop etildi. Asar g'urur, or-nomusni o'z aqidasi deb bilgan pok, samimiy xurkak qishloq qizi Matlubaning sevgisi haqida hikoya qiladi. Bu lirik qissa qo'lma-qo'l bo'lib, qisqa paytda o'sha davr yoshlarining sevimli asariga aylangani sir emas. Kinorejissyor Anatoliy Qobulov o'sha davr o'zbek kinosining iste'dodli yoshlaridan edi. U kitobxonlar ko'nglidan joy olgan asarning kino talqinini yaratishga qaror qildi. O'sha yili, ya'ni 1970-yilda Matluba qissasi asosida Bahor yomg'iri filmini suratga oldi. Anatoliy Qobulov asar qahramonlarining ekrandagi obrazi uchun aktyorlarni hali tanilib ulgurmagan yosh iste'dodlar orasidan tanlab oladi. Ular keyinchalik o'zbek kinosida katta nom qozongan Aida Yunusova, Ubaydullo Baqoyev va Abdujalil Bo'riboyev kabi debyutantlar edi. Oradan 52 yil o'tib, aktyor Ubaydullo Baqoyev Bahor yomg'iri filmi bilan bog'liq xotiralarini esladi. Mana shu yer men uchun muqaddas joy. Buni bu joyni nomi panorama deyiladi hamda o'sha yillar san'at saroyi deyiladi. Mana shu yerda Slepoy dosht kinosi, ya'ni bahor yomg'iri bilan chiqqan o'zbek tilida gohida yoz yomg'iri bo'lib chiqqan mana shu kinoni mana premyerasi shu zalda bo'ldi. To'la zal, biz sahnaga ishtirokchilar chiqdik. Hammasi rahmatli bo'lib ketdi. Anatoliy Qobulov rejissyor, Odil Yoqubov ssenariy muallifi, Leonid Travitskiy operator. Yonimda partnerlarim Aida Yunusova, Barchinoy Bakirova. Mana Obid Yunusov, Hamza Umarov. Mana shu sostavda biz mana shu dargohga kelib, sahnaga chiqib, tomoshalarni olqishlarni qabul qilib, keyin pastga tushib, mana shu birinchi qatorda o'tirib, biz hamma qatori o'sha kinomizning premyerasini ko'rdik. Bunga 52 yil bo'ldi. O'sha odamlardan birontasi qolmadi. Hammalari rahmatli bo'lib ketishdi. Yoshligingizga qaytish. Qiyin savollar bor. Qiyin savol chunki yoshlik nafaqat zavq, nafaqat shohlik, hamda og'ir mehnat bo'lardi. Har xil sinovlar bo'lardi. Shuning uchun birdaniga bu savolga javob berish qiyin. Lekin agar mana shu lazzatlarni eslasam, albatta qaytmoqchi bo'lardim. Chunki juda baxtli onlar edi o'sha kunlar. Birinchi marotaba kinoga chiqishim, birinchi marotaba sahnaga chiqishim, tomoshabinlar birinchi marotaba olqishlarni eshitishim juda bir lazzatli damlar edi. Esdan chiqmaydigan lahzalar. Hech qachon esdan chiqmaydi bu lahzalar. Ramziy manada bugun buni imkoni bor qubadilar. Marhamat, hozir ekranga e'tiboringizni qaratsangiz, albatta ayrim lahzalarga yoshligingizga qaytamiz. Rahmat.
Dayam yuttu, Barçın'ı yuttu, bana bu Celal Burbayev üyemi tüketti. Hani bu kinoda ilk var, Abid Yunusov rol oynayan ediler. Üyemi tükettiler. Hamzake tecrübeli aktörü şeyler. Bizi ustazlıkla bu kinoda çürdüler. Ana milli tiyatr aktrisası Lola Badalova degen aktrisa bo'lardi. Ana aydan onasini rolni o'ynadilar. Meni otamning rolini Yuldoz Akzamov kino rejissor o'ynadilar. Onamni bir gruziyalik aktrisa kelib o'ynab berdi. Mana shulardan biron kishi qolmadi. Mana shuncha yıldan keyin yana bir marta mana shu zalda o'tirib o'sha xotirani eslash nasib qilgan ekan. Alloh barakatda qo'l rahmat sizga. Sizga rahmat. Siz ilhom berdingiz. Tashakkur sizlarga. Bu kino yo'qolib ketdi. Men bu kinoni hech kim topmaydi deb o'ylovdim. Men bilmayman qanaqa jasorat ko'rsatib, qanaqa shijoat bilan ishlab bu kinoni topdingizlar sizlar, chunki bu kino yo'q edi. Na o'zbek filmda, na televideniya arxivida hech qayerda yo'q edi so'raganimda. Rahmat sizlarga. Mana agar imkoniyat bo'lsa, retro qilib tomoshabinlarga ko'rsatsangizlar, chunki ko'p tomoshabinlar mendan so'raydi, birinchi kinoingiz qanaqa edi deb. Men aytaman, unda ular eslolmaydi, chunki u kinoni ko'rgan odamlar ham hammasi Sasvonga borib qolgan. O'sha chollar eslashi mumkin, yoshlar eslolmaydi, ko'rgani yo'q. Mana o'sha arvohlarni eslab nasib bo'lsa bu kinoni ko'rsatsak hammamiz burda fotiha qilishimiz mumkin. Joylari jannatda bo'lsin. San'at ichidagi qadrdonligi suratingizni ko'rsatganimizda bu qush surat yigit kim ekanligi biz avval ko'rmaganmiz. Kim ekanligi juda ko'p savollar bo'ldi. Keyin aytganimizda hayratda qolishdi. Savolim shundoqki, nega keyinchalik kinoda ko'rinmadingiz bo'lgan? Buni endi bitta sababi bor. Agar uni sababi desam, men Toshkentdan oilaviy masalalarim bilan nimaga ko'chib ketdim? Buxoroga ko'chib ketdim. Men Buxoroga borganda meni darrov ham bosh rejissyor qilib sayladilar, ham 1 yildan keyin direktor qilib sayladilar. Boshim tashvishdan chiqmay qoldi. U payt endi sotka yo'q. Agar chaqirmoqchi bo'lsa telegramma orqali chaqirardim. 1-2-3 marta telegramma keldi o'zbek filmidan. Sinovga chaqiramasiz deb men bora olmadim. Vaqtim bo'lmadi. Transport ham og'ir edi o'sha yillar. Juda og'ir. Buxorodan Toshkentga kelish amri mahol edi. Shuning uchun men 1-2-3 ta taklifga rad qildim, kelmadim. Shu bilan boshqa takliflar bo'lmadi. Shu bilan boshqa takliflar bo'lmadi, kino meni unutdi. Syomkalar kelardi Buxoroga. O'zbek film, tojik film. Mana men borib aktyorlarni olib borardim plashatkalarga, rejissyorlarga topshirardim. Lekin o'zimga hech kim e'tibor bermasdi o'sha yillar. Bir chetda o'tirib, tomosha qilib o'tirardim syomkalarni. Oradan 33 yil o'tdi. Birinchi kino tushganimga men 21 yoshda edim. Ikkinchi kinomga 54 yoshda edim. Ana undan keyin bu kino paydo bo'lishi bilan o'zbek yosh rejissyorlar Moskvaga murojaat qilgan.
Центральный телевидение. Бізге мәні шу сәлбі ролны ижу еткен актерны мәнзіліні беріңлер. Бұ кім? Арманы мы, Азербайджан мы, Иран мы? Бізге жән мақұл түшті, біз бұны ішлетмақ үшіміз. Рус тіліне мәкші білер екен дейі бұна жалт кегенде. Өйірні қадымлан айткен ке, бұ актер өзләрізді ке, Өзбекистанды ке, Бұхарада яшайды, Бұхара театрда ішлейді. Мен Йошқа Валидеде ішлеп тұрып мән, режиссер болып. Рахматлы мәні достым, акам Тоған Режаметов бірге еді. Мен репетиция қылатқан пайда, Тоған Режаметовны қарауыл шақырды. Тоған Режаметов шығып кетіп, мен қайтып келіп етті ке, Убайда да киностудиядан адамлар келген, актерларны фотопроба, ўша пайт, кастинг деген гап йўқ эди, фотопроба дердим. Актёрларни фотопроба қилмоқчи, бир соат вақтингни бериб сени тўхтатган деди. А майли дедим, майли. Репетицияни тўхтатиб, ҳовлига чиқиб, тўғонакадан чекиб, ўша пайт чекардим. Чекиб ўтирдим, Бзаров деген иккинчи режиссёр, Юрий Владимирович Бзаров, кейин бориб-бориб ўзидан машҳур режиссёр бўлиб кетди. Ўша режиссер икинчи режиссер эди. Актёрлар расфига тушурди. Аманлар расфига тушурди. И келиб Тоғонга, Тоғонакага рахмат деди. Туганчик, спасибо большое деди. Кейин менга қаради, можно вас тоже сфоткать деди. Мен айтдим, ну я не актёр деди. Это не имеет значения, пожалуйста, дайте фото деди. Кейин Тоғонага тур, тур дедилар. Тур. Турдим, ижаси қалмаса шунчаки расмни олди. Кетди. Бір айдан кейін ассистент келді, етті ке, сіз деді фотопробадан өттейіз, әне енді кинопроба. Ертең киностудия бөлішіз керек, етраф саат өнді. Борсан Анатолий Жукович мәні көріп, айран қалды. Кейін қара тұрып, ойнайсан мы деді? Мейман Анатолий Жукович деді мәнді. Ишан сайыз, берген 20-ізді көрсатамад. Шама сейіз, ехтеріңіз де. Мәлі, қайда бір сынап көрейлік деді. И кинопробалар башланды. Ұшанда бір 100-ге яқын актерлар сынаудан өтті. Чүнкі бош қахраман су-сузучы бөліш керек. Гаудасы тоғыры келіш керек үнге. Ташқы қиафасы тоғыры келіш керек. Кейін суда ұзым сузышым керек. Шу шарт бар. Ұшат. Мұсабаға пайда дублер емес, ұзым сұзышым керек, ұзым машина айдашым керек, шынаққа шартлар еді. Ишқылып сынаулардан өтіп-өтіп-өтіп, екі кіші қалдық бізе. Мен білен Шахбаз Низамеддинов, Ялла ансамблінің қонландасы, башқұр қонландасы еді. Енді ұша еллер Өзбекистанның ең чырайлы егеті, جای جنده بودن شاخ بازه ده. شبلم میان بدی کینگش که کلدیک. اند اوشا یلر بدی کینگش اند حقیقی بدی کینگش ده. ویرد ریسور فکر نه عیت دو خلاص. آواز بلن تصدیق لیدلر. من اش ایکتا آدم ناب کلدم دیده ریسور ایکتا اکتور نه. من نمادی سیزلر شو دیده که این شده مشهور مشهور ریشارلر کامیل یارماتوف، یولداش انزاموف، زاخت سابیتوف، شخرات عباسوف، راویل باتیروف، اوچخون نزاروفلر، علی خمرایف، ایلیار اشمحمدوفلر تماشا قلیب رابانه من منمونگه دیمان گیم آوازگه کویلرده که این آوازن سنب من فلان اکتور اوت دیده قرار قلارده این نمگه دور اوشه کنده من اوت کنمن من این دست سببم بلمیم من کوچولیک آواز دادن من اتکم من باش رالگه من عایده یونوسو با من پارتنرم باش رالگه اول نخام دیبیوت اول برینچه بس برینچ مرتا چکی آب نس بس اکرانی کردنم بس نه من نه عایده نه بارچنوی نه جلال برام مرتا بس کردنم بس کینون رژیسور آناتولی کابولوف کی گندده من یاز یامگر فیلم آلیم من منگه باش قهرمان رولگه بیت قسکیره دب بز
rahbarımız Nina Ivanovna Timofeyeva idi, rahbarımız, kurs rahbarımız. O'shalarga murojaat qilganlar. Keyin mana shu qahramonlarini tasvirlab berganlar da qanaqa bo'lish kerak u qiz. O'shanda Nina Ivanovna menga ko'rsatib, mana shu qizni bir qani tekshirib ko'ringlarchi. Shu o'xshayapti xarakterlari, o'zini tutishi. Unda uyatchan qiz edim. Marg'ilondan kelganman. Ubaydalo Omon degan birinchi film edi. Mani ham birinchi filmim edi o'shanda. Rejissyor qissani ekranga ko'chirar ekan, yozuvchining ishq va havas, g'urur va or-nomus motivini saqlab qoladi. Matluba obrazining xarakter xususiyatini yanada boyitadi. Matluba filmda qat'iyatli, g'ururi baland, oriyatli, his tuyg'ularidan aql xohishini afzal ko'rgan irodali qiz sifatida gavdalantirilgan. Syomkalar boshlandi. Endi ular kirishib ketdi. Men kirisha olmayman deb. Stop deydi dramaturg xurish, urushadi meni. Menga qara deydi. Bu plyonka bir korobkasi $1000 turadi. Bir korobkani isrof nima qilding? Isrof qilding san. Shunaqangi bir yuragimga g'ulg'ula kirardi-da. Ey xudo, ertaga syomka bo'lmasin deb kelardim-da shunaqa ahvolga tushganda. Kirish olmayman, bilmayman, nimagadir menga yoqmadi kino. Men teatrga o'rganganman, sahnaga o'rganganman. Spektaklni boshlaysiz, boshidan oxirgacha o'ynab berasiz. Kinoda birinchi kunimiz oxirdan boshlandi. Oxirgi epizoddan birinchi kun olyapti. Men umuman tayyor emasman bunga. Hech kim ogohlantirmadi ham meni. Ha, men tushunmadim-da bu sistemada. Undan keyin jonimga tegardi operator. Endi boshlab, yuzingni bunday qilma derdi. Nimadan quyoshdan chiqyapsan? Bir marta keyin jonimdan antojuqish. Shu odam menga gapirmasin dedim. Keyin chetga chaqirib menga qara dedi. Operator juda muhim odam. Xohlasa seni urod qilib ko'rsatadi. Afting kvazimoda bo'ladi ekranda. Xohlasa Tohirda go'zal qilib bu operatorga bog'la. Operatorni hech qachon baslashma. Shu esimda haligacha bor shu narsa. O'shanda gapdan keyin men operatorlarga hech qachon nima qilmayman, tushunib o'tiraman. Svetni qo'yadimi? Menga topshiriq berdim. Men bilamanki, bu men uchun qilyapti. Kadr chiroyli chiqsin deb qilyapti. Chunki birinchi kadrni ko'radigan inson bu operator. O'shandan qo'yatganda hali hech kim kinoni ko'rgan birinchi operator edi va kino o'shani didiga qarab yaratiladi. Yomg'irlar azob berdi, ancha azob berdi, chunki bir 13 ta dubl bo'ldi. Biz yomg'irning tagida bo'lishimiz kerak Aida bilan. Yomg'ir yog'yapti, biz o'ynashimiz kerak. Undan keyin o'pish sahnasi bor. O'padigan sahnam bor. O'shanda operator 13 ta dubl qildi. 13 ta shapaloq yeganman Aidadan. Matluba. O'sha payti, o'sha esimda bor epizodlardan. Anugin charxvalaq esimda bor, charxvalaq chiqamiz, charxvalaq to'xtab qolgan. Farg'onaga ekspeditsiya bo'ldi. O'sha qovun sayli shu Farg'onada bo'lib o'tdi. Direktor ham tajribali direktor edi. G'oziyev Ismoil aka degan odam direktor edilar. Tajribali direktor. Mana o'sha kishi tashkil qildilar o'sha ekspeditsiyani. Mana undan keyin qaytib keldik. Mana i xayrlashdik bir-birimiz bilan. Anatol Zuxurich bir jurnalisti bo'lardi Moskvada. Gennadiy Shpalikov degan. U yashagay po Moskve nevskan. Ssenarist. Mashhur ssenarist. O'sha jura ekan Anatol Zuxurich. Anatol Zuxurich chaqirib uni birinchi kinolarni o'shanga ko'rsatdilar. U ko'rib fikrlarini aytdi.
fikirlerini aytdi. Anzur Zuhuş onun gaplarını alıp, maslahatlarını alıp, qaytadan montaj qilib, muzikalarını qo'shib. Ana ondan keyin sentyabr oyi oldin teatralni institutda premyera bo'ldi. Biz o'qiyapmiz-ku oxirgi kursda. Men Aida Barchuna o'qiyapmiz. Yo'q, ular aktyorskida, men rejissorskida. Birinchi Anatoliy Zuhurich endi tomoshabin auditoriyasi eng zo'r auditoriya teatralni institut. Yoshlar. O'shada o'tkazdilar. Yaş kabul bo'ldi, juda yaş kabul bo'ldi. Ana undan keyin sentyabr oyida mana shu sahnada 1972 yil premyera bo'lib o'tdi. Zal to'laydi, juda zo'r qabul qilindi. Chunki o'sha yilga nisbatan bu juda bir zamonaviy kino edi. Endi o'sha yillar endi Yevropaning ta'siri o'zini o'tkazayotgan Hippi degan odamlar paydo bo'ldi. Ya'ni muhabbatga befarq qaraydigan odamlar, muhabbat yo'q degan odamlar paydo bo'ldi Yevropada. O'shani ta'siri sekin-sekin O'zbekistonga keldi. Bu kino o'sha narsaga qarshi kino. Aslida buni rus tilida slepoy dosht, tarjimada ko'r yomg'ir bo'lish kerak. Ko'r yomg'irning ma'nosi shundaki u yomg'ir oftob turibdi, shunga qaramasdan yog'ayapti. Ha, oftobga nima qilasan yog'ib degan masala paydo bo'ladi. Ko'r yomg'irga savol bo'ladi. Oftob turibdi-ku. Nima qilasan yog'ib, qurib ketasan. Aldamcha. Bu ham bu yigit o'sha ko'r yomg'irning timsoli. Matluba obrazi sof, samimiy sevgi, vafo timsoli. Bunday qizlar samiqdek yigitlarga sinov bo'lib kelgan farishtalardek aslida. Qissani mutolaa qilsangiz ham, filmni ko'rsangiz ham shunga amin bo'lasiz. Rejissor Matluba va Samiqning sevgi dramasini sharros yog'ib o'tadigan bahor yomg'iri orqali ifodalagan. Bahor fasli, yomg'ir, yigit va qiz tasvirlari chiroyli musiqa uyg'unligida filmga o'zgacha lirik kayfiyat bag'ishlagan. O'sha yonida shunday go'zal, buni sevadigan qiz turibdi. Toza qiz, qishloqdan kelgan, haqiqiy ona bo'ladigan, haqiqiy oilani bekasi bo'ladigan. Bu yigit qaysidir boshqa bir aylanmalarga ayollardan vaqtni o'tkazayapti. Bu tomoshabinga lirik tomondan ta'sir qildi. Lirik tomondan ta'sir qildi. Qandaydir bir tomoshabin mayus bo'lib chiqardi kinodan. Qandaydir bir fikrlar bilan chiqardi. Bu endi kinodan asosiy maqsadi. Tomoshabin bir fikr bilan band bo'lib chiqib ketsa, demak kino o'z maqsadiga erishdi degan gap. O'shanda kuz edi, sovuq edi. Mana biz bilmayman ne sababdan bu orqada qolib ketdi, orqada bilmayman qaysi sababdan. Endi texnik sabablardan bo'lsa, nihoyat vaqt paydo bo'ldi. Operator joyini topdi, ma'qul joyini topdi. I biz o'sha epizodni o'ynashni boshladik. Bitta dubldan keyin Anatoliy Zuhurich kelib o'pdi mana. Esimda bor shu. Rahmat deb o'pdi. O'shagacha keyin xayrlashdik shu bilan. I bir yildan keyin ko'rdik. Men ko'rdim o'sha premyerada. U bilan bog'liq xotiram mana shu. Oxirgi finalda. Rostini aytayman, tushunmaysan-da.
Eğer roz bulsa iş ona mı? Bir de tufa bor. Dayar mısınız? Esingizden mi oşu konu? Bu oşu Farhanlı'daki ekspedisi. Bu oşu kovullarını satıp alıp, böyle gumbaz kılıp, ki operatör yana svet koyup, bizini yutkızıp, abet geçe, ben oşu epizodunu aldık. Abetten ki, mahalle adamlar ki bizi çöğe taklif etti, çöğe ona gel. Farhanlı'ça aş kılıp, şöyle bir dam alırdık. Orada ne şunca vakit ötüp gitti. Ama siz ne gibi beni topmadın deyip soradınız. O çığa uzun kamını mı deyiş ki hayır ama. Alamat buldu da şunu diyemez mi? Kaçı vakit ötüp gitti orada. Nazarımda hüttü siz hiç kaygı gitme kendiniz. Koyu hiç kendi özgürüş bulma kendiniz. Esinizde mi yıkılıp şu kolinizdeki kovlar her tamam gidip alıp gitken esinizde mi? Endi tomoshabinda bitta savol aniq tug'iladi. Bu filmni ko'rgandan keyin meni o'zimda ham shu savol tug'ilgan va o'zim javobini topganman. Javobni har bir tomoshabinni o'ziga qo'ygan rejissor. Ya'ni Samuh haqiqatan o'zi Matlubani sevganmidi? Bu havas yoki chin ishqmidi? Mana shuni ochiqlab ketsak, aynan Samuh rolini ijrochisi sizni tilingizdan. Marhamat. Samağını labar faciası endi mana talqalım da. Samağ hudbin. Onun faciası mana şunda. O hayatını ortasına özüne koygan. Çünkü bitti oğul ata anasıdır. Ata anası cüda bir badavlat adamlar, malum bu. Umuman azabını görmezden katta bölgen bola. Xohlagan ishini ota-onasini yaratib bergan unga sharoit yaratib bergan. Shuning uchun bu hayotga juda bir yengil qaraydi. Yengil qaraydi. Jahonning o'rtasiga o'zini qo'yadi. Men shuni tadqiq qilganman bu obrazda. U hisoblamaydi Matluba bilan. Matluba u uchun bir velosiped. Motosikl, maşına da bir gap. Buyum. Ana oşa buyumni yo'qotgandan keyin, ana oşa velosiped o'zidan o'zi haydab ufqni narigi tomonga ketgan, ana undan keyin nimani yo'qotganini sezadi u. Naqadar matlubasiz hayoti o'lab qoladi. Bu fojiani biz rejissor operator finalda berdik va bu bir tomondan ogohlantirish. Va endi u sevishga tayyor. Shunda mana shu kinodan keyin mashhur kino paydo bo'ldi. Georgi Danaydenning kinosi bor, Mimino degan. Xuddi shu mavzu o'sha yerda ko'tarilgandan keyin Baxtni uzoqdan izlama. Baxt yoningda. Nima istaysan, bundoq tushuntirsang-chi? Sizdanmi? Hech narsa. Ayib o'zimda. Men boshqacha o'ylabman. Hamma narsa siz uchun arzimas, ikir-chikir. Men bunda yasha olmayman. Tushuntirishim qiyin. Istamayman ham. Keragi yo'q. Matluba, shosh. Ikkiyuzlamalikdan boshqa hamma narsani kechirishim mumkin. Endi hech bir gapingizga ishonmayman. Tinch qo'ying meni. Thank you.
Bahor yomg'iri filmi milliy kinematografiya rivojida muhim bosqich sanalgan o'zbek poetik kinosining yorqin namunalaridan biridir. Film tomoshabin qalbiga yorug', sof tuyg'ular ulashishi, bahor yomg'iri misol lirik kayfiyat uyg'otishi bilan ham qadrlidir. Matlubadek toza vafoli qizlar bor ekan bitta bo'lsa ham. Da, da. Sevgiga bo'lgan ishonch mudom yashaydi degan g'oya. Da, va insonni bitta umr yo'ldoshi bo'ladi, o'shani topish kerak. Mana shu ma'noda bu kino. Hozirgi yoshlarga bir g'alatiroq tuyulishi mumkin bu kino, chunki shuncha yildan keyin boshqa kinolar paydo bo'ldi, erkin kinolar paydo bo'ldi, erkin sevgi haqida kinolar paydo bo'ldi. Nu bir marta ko'rsa agar, balki qanaqadir o'zlariga xulosa qilib olardi. Va bitta narsa o'zgarmaydi. Haqiqiy sevgiga bo'lgan munosabat, haqiqiy ishq falsafasi hech qachon o'zgarmaydi. Shuning uchun bu kinoni umri umr boqiy. Ilohim, ilohim shunday bo'lsin. Robbi rahmat sizga, kattakon rahmat qilgan xizmatlaringiz uchun. Sizga rahmat, ilhom berdingiz. Tashakkur. Va biz shu ilhomdan shijoatlanib filmni topishga muvaffaq bo'ldik va mana bugun yorqin parchalarini birga tomosha qildik. Va qarangki, hamma narsa shu bizni loyihamizga yordam bergisi kelgandek, xuddiki bu ham taqdirda. Shu yerda o'sha filmdagidek qizil moskvich uchratdi. Xohlaysizmi yana bir marta minib ko'rishni? Hozir shu imkon sizda bor. Mayli. O'sha nimaga o'tamiz? Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Bu 70-chi yillarda eng yangi chiqqan model Moskvich 417. Men buni hech bilmayman. O'shanda shofir o'zbek filmining hovlisida 2 soat ichida menga o'rgatdi. 2 soat ichida mashina haydashni o'rgandim va aeroport yo'liga chiqib bordik. Aeroport tomonida mana shu matlubani ko'radigan joyni syomka qildik. Bismillahir rahmonir rahim. Matluba. Sama.
Matluba, avtobus. Oy kız. Oy yaş kız. Matluba. Sama. Uçuraşkanımızı kare ya. Geç çıkma şeyine gel. Oy, kama yağım kuyku. Haa, parva okuma, otura ver. Hakim. Oturayım mı barıp koyamız? Hoş, ne maklamız? Bir tomoşa qilmaymiz mi shahara? Yok, men yotoqxonaga ketayotgandim. Qayerda? Medtexnikumda. Yo'q, hamkasbi ekanmiz unda. Rostdan. Ha, Toshkentda o'qiyapman. Ancha bo'ldim Toshkentga kelganingga? 2 yil bo'ldi. Ha, shuning uchun xatlarimga javob kelmagan ekanda. Yozum des. Ha. Cevap kutaverip gözlerim tort boldu. Polizde kovunuzganlarınız esinde mi? Kanaka kovunlar bulardı. Kanaka pinçe. Globu, kukça, karı kız, bos oldu, ok buruk buruk geldi. Kızılar ol çöke. Bıçak kesken kolyez. Kale. Ha, bana uzun kur, Allah kaçan güzelgen. Juda o'zgaribsan. Ochilib ketibsan. Ana yetib keldik. Rahmat. Shoshma, Matluba. Qachon yana ko'rishamiz? Qaytib. Menga qara. Ertaga Komsomol ko'lida suzish bo'yicha musobaqa bo'ladi. Borasan? Bilmadim. Xo'p, deyqol. O'tinib so'rayman. Borasan-a? Ha, yaxshi. Ko'raman. Erkin uslub bilan 200 metr masofaga suzuvchilar uchun start berildi. Birinchi yo'lakdan sport masteri Ignatiy suzib bormoqda. Toqimachilik instituti. İkinci yo'lakda Samarqand pedagogika instituti vakili Ismatullayev. Üçüncü yo'lakdan suzib borayotgan Toshkent militsiya instituti studenti sport masteri Samarqand Sabirov oldinga o'tib oldi. Programmaning bu turi bo'yicha respublika rekordini thank you.
turish kerak. Samir, qayoqqa? 3-chi o'rinni. Rahmat. Samarqand pedagogika. Mana bu gullar senga. Xizmatullah. Hoy Samir. Ushlab tur. Samir. Samir. Nima? Ha, yurmaysanmi? Ha, ketaveringlar. Tabriklayman Samir. Rahmat, rahmat. Juda chiroylisiz erkak. Ha, ko'p qatori. O'tir. Hammangizni Eskultura komiteti nomidan tabriklamoq uchun so'z. Qiz bolaga mashina haydash juda yarashar ekanmi, ha? Ko'rishganimiz rost bo'lsa, ishonmayman. Oradan shuncha vaqt o'tib ketdi. Mana siz nimaga meni topmading deb so'radingiz. Ochig'i o'zim ham nima deyishga hayronman. Alomat bo'ldi-da, shunday emasmi? Qancha vaqt o'tib ketdi oradan. Nazarimda xuddi siz hech qayerga ketmagandaysiz. Go'yo hech qanday o'zgarish bo'lmagandek. Esingizdami, yiqilib tushib qo'lingizdagi qovlar har tomonga dumalab ketgan, esingizdami? Matluba! Shoshma! Matluba! To'xta! Matluba! Bint bilan boshni qalpoq shaklida bog'lash uchun boshga lenta qo'yib, uchini bemorni o'ziga ushlatib qo'yish kerak. Matluba! Kim bint olinadi? Matluba! Jim, jim! Matluba, bu yoqqa chiq, gap bor! Nima gap? Sizga nima kerak, yaxshi yigit? Jabborov kerak edi. Axir ko'ryapsiz-ku. Dars bo'lyapti bu yerda. Ko'ryapman, lekin juda ham zarur edi-da. Tanaffusda keling, tanaffusda keling. Meni junun vodiysiga qilib badarg'a o'zlarimning visolidan mahrum etdilar. Jim, jim, uyat emasmi? Keyin biz avvalgiga qaraganda 3dan 1 hissa qalinroq qilib navbatdagi qatlam bintni o'raymiz. Tushunarlimi? Matluba. Bint quyidagi usulda bog'lanadi. Asosiy bint bilan. Chaqirib yuboringlar. Yaxshi yigit, bu qanaqasi? Jabborova. Chiqing. Bundan keyin uchrashuv uchun boshqa joy tanlasanglar yaxshi bo'lardi. Shoshma, Matluba. Xo'sh, endi xursandmisiz? Nimaga keldingiz? Kim chaqirdi sizni? Qilig'ingizchi? Ochig'i, menga bir tarsa kamlik qilganday bo'ldi. Maynavachilik qilmang. Xafa bo'lma. Qo'y, Matluba. Sen bilan jiddiy gaplashib olishim kerak. Bugun soat 6:00 da Fontanda kutaman seni. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Baribir kutaman. Eshitdingmi, Matluba? Thank you.
keldim. Rahmat. Kaptarlarni ko'pligini qaragin, ha? Yaxshi ko'rasan? Juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham qo'ling qattiq ekan. Sizni qarang-ku. Tirmashib ikkinchi qavatga chiqibsiz. Yiqilib tushsangiz nima bo'lardi? Seni ko'rgim keluvdi. Bilasanmi, kelishingga ishongan edim. Shunaqa deng? Yo'q, tushunmading gapimga. Men jo'nab ketyapman, shuning uchun keldim. Ha? Rostdanmi? Taqsimot bo'lib o'tdimi? Ha, qishlog'imizga ketyapman. Balki qolarsan? Qolar. Buni yo'li oson. O'zim iltimos qildim. Nima uchun? Oyim og'ir yotibdi. Qorning ochdir-a? Yo'q. Men ulg'ida yoshman. Hozir kelaman. Qo'l kuydiradi-ya. Nima qilib turamiz? Yurib o'tiramiz. O'lani ko'rmadingmi? Yo'q. Nima edi? O'l. Bu yoqqa qara. Nima deysan? Gap bor. Voy, gap tezroq qay. Tinchlikmi? Ma'oq. Matluba bilmaydimi hali? Bilmaydi. Boshim qotdi. Men qara. Unga o'zing gapira qo'ygan. Yo'q. O'zing gapirgan. Ana o'zi. Ketdi go'sha. Akam bilan boraman. Oy, chopdi, Matluba. Nima? Hakimiz endi gapi bor ekan. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Hozir vaqtim yo'q. Sizga gaplashib olishim yo'q. Keyin, keyin. Gaplashishga ham chiqdi, Matluba. Xo'sh, qanchaga ketyapsizlar o'zi? Samudjon unday yorilib menga gapirmaydi. 3 oyga. Oldin zonalar aroz bor bo'ladi. Keyin mamlakat birinchiligi. Ishqilib, omon bo'linglar. Rahmat. Mamlakat birinchiligida omadimiz kelib yetsak, Yevropaga boramizmi hali? Oyi. Nima? Oyi, Matluba degan qiz esingizdami? Eslolmayapman. Qishloqdagi qizchi? Haligi yopgan non olib kelib turadigan qizmi? Esimda. Uni mehmonga taklif qildim bugun. Nima, qishloqqa borib kelmoqchimisan uni? Yo'q, o'sha yerda, Toshkentda o'qiydi. Ehe, hazuru. Qiz ko'rarim shu bugun bo'lar ekanda, ha, mukam paropa. Qo'ymading-da hazilkashligingni. Xo'p, men ketdim oyi. Haylab qolma, har zamon mehmonlar kelib. Nima qildi? Nima gap? Tinchlik o'zi? Matlubani oyisi o'libdi. Thank you.
Samuhcan. Biz de hazır Hazan rezgi. G'amgin kuz fasli. Men uchun esa bu fasl yana ham g'amginroq. Chunki yonimda siz yo'qsiz. Uzoqdasiz. Hozir xiyobonlar biram ko'rkam. Sukunat. Xatingizni oldim. Muvaffaqiyatlaringizdan juda-juda xursandman. Telefonda gaplashgani borgandim. Ovozingizni eshitishni juda ham qumsagandim. Lekin siz yo'q ekansiz. Telefonga kelmadingiz. Kim pochtaga kirdim, konvert oldim. Sizga xat yozmoqchi bo'ldim. Xat yozaman deb ancha vaqtgacha urindim-u, lekin baribir hech narsa yoza olmadim. Nega dersiz? O'zim ham bilmayman. Mayda-chuyda gaplarni yozgim kelmadi. Belki bu hiç mayda juda emasdir. Darvoqa yangilik. Bizlerden iki kişini Toshkentda qoldirishdi. Hozir men professor Axrorovni shifoxonasida ishlayapman. Olga Yelisyeva bilan birga. Esingizda? Sariq soch. Kichik qiz bor edi-ku. Ishim o'zimga yoqadi. Ishing ko'nglingga yoqqach. Hamma narsani unutib yuborasan deyishadi. Bilmadim. Ehtimol shundaydir. Lekin men hech unaqa emasman. Men sizni o'ylayman doim. Mana. Ikki dunyoda ham yozishga jur'at etolmaydigan gapimni aytib yubordim sizga. Aytingchi, Minskdan kelayotgan samolyot qachon keladi? O'z vaqtida deng. Yaxshimisan, Olinka? Voy, Matluba! Seni Xudo yetkazdi menga. Yo'q, sizga aytayotganim yo'q, rahmat. Bugun 6:30 da Siryosh ham kelyapti. Men 9:00gacha navbatchiman. O'rinda ishlab turgin. Xo'p, Murtajon. Yaxshi. Oy, rahmat. Nega sen bugun ishga vaqtli kelding? Peregovorniga boruvdim. Gaplashdingmi? Telefonga kelmadi. Xafa bo'lma. Yo xabar bormagan. Yo treningrovkadadir. Axir o'ynagani ketmagan-ku. Upam ko'rmadingmi? Yo'q. Mana ekan. Biram qarib ketibmanki, xuddi kampirga o'xshab qopman. Xo'p, men ketdim. Xayr. Salomat Serjoshaga. Rahmat. Hamshira qayerda? Shu yerda. Siz mi navbatchi? Men. Nima uchun 38-chi palatada emassiz? Bogdanov og'ir operatsiyadan chiqdi. Buni mutlaqo qimirlashi mumkin emas. Siz bo'lsangiz o'ziga ora berib o'tiribsiz. Men atigi 1 minutga chiqdim. 1 minutga? Bemor shudan keti yotibdi. Bilasizmi buni oqibati nima bo'lishini? Nega baqrayib o'tiribsiz? O'z vazifangiz, tushunasizmi? Nimaga qo'yilgansiz bu yerga? Qayerda xizmat qilayotganingizni bilasizmi o'zingiz? Bu yer shifoxona. Buni 1 minut ham unutmaslik kerak. Bu yerga kelgan har bir odam birinchi navbatda bemorlar haqida qayg'urish lozim. Bas qiling yig'ini. Ko'z yoshdan foyda yo'q. Bugundan e'tiboran ishdan bo'shatildingiz. O'zingiz eshitdingku. O'lsin. O'sha sasi cholidasidan gap eshitib oldim. Ana 38-chi palatadagi bor-ku, diydor o'shsin. Nimaga urushdi o'zi? Hamma bilan shunaqa gaplashadi. Nima bilmaysanmi? Meni kasalxonam. Toshbag'ir. O'zi ham uylanmaydi. Boshqalarni ham qari qiz qilib qoldirmoqchi. Sen qay ko'z yoshingga tushib, birovni ayb qilib qo'yganingda ham. Bek qilmasligi kerak odamga. O'ziga borib gapir bu gapingni. Ha, yaxshi tinchlan. Mumkin. Kiring. Askar Aminch, sizga gapim bor edi. Q
Hoş ya Barva. Olga Yeliseyeva hakkında keluvdim. Kulağım sizde. Umuman siz onu noha kafa kıldınız. Şuna kadın. Lekin menimce noha kıymaz. Menimce noğurum koydunuz. İhtimal bir anda ayıbı vardır. Lekin doğuk kılış kirey midir? Menge kılın Jabborova. Şifahanaga sizden advokatlik kıymaz. Hemşirelik iş koyan ben. Ha. Çindenem taş bakır adam ikensiz. Doğru kemesi getişiz mümkün. Yeliseyeva bilen birge. Ha yakşı. Çakırdınız mı? 38. palatadaki Bagdanov özünü kan deks kılı yaptıyken bilip gelin. Yakşı. Gelip tekşirip görün. Bagdanov'un ahvalı kalay, askaraminç soru yaptılar. Ahvalı ağırlaşıp kaldı. İçige fon kuyuya başladı. Darhol kayıt operasyonu kılış gerek, darhol. Bu ne var? Ben arizam. Rastan gitmek için misiniz? Ha. Mayli, kaldırın. Askaraminç, bemor operasyonga tayyor. Ты что, Мукамбар? Кого-нибудь из знакомых увидела? Да. Jo'l. Jin nimami? U nima degan? Jin nimasan? Alomatsan. Juda ham tortinchosan. Hali gaplasanmi? Senga qanday tushuntirsam ekan? Oy. Eshitaman? Jabborov kerakida. O'sha. Ha? Matluba, qayerlarda yuribsan? 100 marta telefon qildim. Yotoqxonangga ham borib keldim. Hozir nima qilyapsan? Navbatchiman. Sen albatta ko'rishim kerak. Hozir o'zida. Eshik oldida kutaman. Nimaga? So'rama, kutaman. Eshityapsanmi? Eshityapman.
Mana shu senga aytgan yoshlar kafesi chiroylimi? Chiroyli. Marhamat. Qani menga aytchi, nimaga o'shanda ketib qolding? Ishim bor edi. Shifoxonada. Ishonmayman. Nima, biron narsa yoqmadimi? Yo'q, nega endi? Tushunarli, balki Nayimjon xafa qilgandir, shuning uchun ketib qo'yansan. O'zi shunaqa, hazilkash bo'la. Shuhroq. Tushundim. Bo'lmasa nega ketib qolding? Meni o'rnimda bo'lsangiz, nima qilardingiz? İyi. Jinni bo'ldingizmi? Yana bitta tarsak urishim mumkin. Hech narsaga tushunmadingiz. Hammasiga tushundim. Yur, tansa chamiz. Endi seni hech qayoqqa yubormayman. Qalay? Juda ham yarashibdi. Qayoqqa bormoqchisizlar, Matluba? O'zim ham bilmayman hali. O'zi keladimi bu yerga? Jabarova, Bakirov og'irlashib qoldi. Hozir. Hozir boraman. Sen navbatchimasan-ku, Matluba? Matluba, salom. Salom. Tayyormisan? Bir pas kutib turing. Men hozir. Sizga kim kerak? Jabborova. Xo'sh, bo'ldingmi? Ketamizmi? Yo'q. Hali bo'shaganim yo'q. Yana biroz kutib turing. Nimaga? Bemor og'irlashib qoldi. Asqaramanich. Labay. Bakirov mazasi yo'q. Yana ahvoli og'irlashib qoldi. Doktor Israilov o'sha yerdami? Ha. Unga konfro ko'p qildik, lekin doktor sizni so'rayapti. Yaxshi, hozir boraman. Nima? Sensiz gaplasha olmaydimi? Bosh vrach bilan o'zim gaplashaymi? Asqaramanich. Hadi. Salom. Salom. Kechirasiz Asqaramanich. Bir iltimosim bor edi. Matlubaga ruxsat bersangiz. Tinchlikmi o'zi? Zarur ishimiz chiqib qoldi. Yaxshi, ketishingiz mumkin, Jabborova. Rahmat Asqaramanich. Qani ketdik, bo'ldi. Yo'q, yo'q, ketolmayman. Nima uchun? Axir u meni bemorim. Tushunsangizchi? Yo'q, tushunmayman. Nima, sendan boshqasi qurib ketganmi? Nima kerak bor bunaqa gap? Qalay Bakirov, biroz yaxshi. Samir hali ham shu yerda.
Seni bir yigit soruyordu. Körünüşü galatı. Belki çıkmaganın yaxşıdır. Samur? Hakim? Ha, oşa. Nimaga hayron bo'lib qolding? Ha, mastman. O'zing aytchi. Nima qilay axir? Sendan so'rayapman, Matluba. O'zimni qayoqqa uray? Tushunasan-ku axir. Siz aqlli yigitsiz, Hakimjon. O'zingizdan qolar gap yo'q. Ah, bilaman. Ketaman bu yerdan. Bema'nın gaplarını koysan geçici. Bema'nın gap? Şaşmayın. Hakimjon! Kayakka! Hakimjon! Gap! O salamga koy. Ona kadimayın. Gelin gaplaşı olayım. Nimani gaplashamiz? Menga hammasi ayon. Ammo sen hech narsani bilmaysan. Bilmaysan. Bilmasam ayting. Aytolmayman. Mayli. Aytmasangiz aytmang. Yuring. Menga qara, Matluba. Aytchi. Hayotda umidvor bo'lib yashashga haqqim bormi? Nahotki shunga ham haqqim bo'lmasa. Bunaqa gaplarning nima keragi bor? Koy. Yaxşı. Men ketayim. Ma. Menga hech kim telefon qilmadi? Yo'q. Matluba, o'zing telefon qila qo'y. Qilasam? Yo'q. Men bo'lsam qilardim. Balkim biron gap bo'lgandir. Qara. Ahrora. Bu ham tuppa-tuzi odam ekan-u, ha? Ro'zg'arga turishga o'xshaydi. Binoyda bozor qilibdi, uylantirib qo'ysa yaxshi bo'ladi-da. Kelin topmaymiz bunga. Hola! Seryoshka! Uchrashishimiz kerak edi. Kelishib olishimiz kerak bugun. Unda muvaffaqiyat tilayman. Bora qol. Ha? Kelarding-da? Keldim. Ushlab tur. Opa. Nega kechikib qolding? Guvohlik kelganman. Guvohlarim bor. Ha. Ha. Salom. Salom. Hamma keldi? Ha, butun ekipaj. Oh. Ana, eshitdim. Chaqirishyapti. Sen bilan tanishmoqchi. Ketdim. Ketdik. Matluba, yur biz bilan. Yuroq qo'y. Yo'q, o'zing. Hammayli. Xayr. Thank you.
Matluba xon. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hozir sizlarga telefon qildim. Uyda hech kim yo'q. Anchadan beri ko'rinmaysiz. Xafa ko'rinasiz. Yo'q. Sog'misiz o'zingiz? Xayriyat. Bugun havo biram yaxshiki. Bu yolg'izlik qursin, zerikib aylangani chiqdim. Hammalari ketishgan. Ha, Samir bugun Olmatadan telefon qildi. O'sha yerda musobaqaga qatnashyapti. 2-3 kundan keyin qaytib kelarmish. Bilasizmi, fizkultura institutiga o'tib o'qimoqchi. Eshitib juda xafa bo'ldim. Uni kursda qoldirishibdi. Ana u bosh vrachinglar. Asqar Aminovichmi? Shunaqa shekilli. Ezmaligim qursin, kechirasiz. Biznikiga yuring, gaplashib o'tiramiz. Yo'q, yo'q, ishga borishim kerak. Esizgina. Xizmatchilikda. Xayr. Yaxshi boring. Uyga keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, kiravering. Kiravering, kiravering, men hozir. Meni so'rab dekanatga kirgan ekansiz. Nega turibsiz? O'tiring. O'tiring. Marhamat. Rahmat. Men Sobirovning ishi yuzasidan keldim. Boshqa ilojimiz yo'q edi. Bilasizmi? O'zi qobiliyatli yigit. Lekin uni qarzlari ko'p. Tez-tez allaqayoqlari ketib qoladi. Biz unga kursda qolib o'qishni tavsiya qildik. Xafa bo'ldi. To'g'ri kelmasmi shunga? Lekin o'qishni istaydi. Sizga buni o'zi aytdimi? Ha. Ay, yaxshi. Mayli, kesin. Rahmat, domla. Lekin u
Siz ne aldınız ki kendimle? Şuna ben. Xo'p, men ketay. Biye, qo'ysangiz-chi. O'tiring. Mehmonim bo'lasiz. Yo'q, yo'q, rahmat. Rahmatni keyin aytasiz, o'tiring. Qani, o'tiring. Birga ovqatlanamiz. Quymoq masalasiga qanday qaraysiz? Ha, Matluba? Qarshi bo'lmassiz? Tuxumdan boshqa durustroq narsa ham yo'q ekan. Aksda aks. Kelib-kelib mehmon kelganda shunaqa bo'ladi. O'zim ovqat pishirishni yaxshi ko'raman. Lekin quymoqni yosh bola ham pishiraveradi. Nima dedingiz, Matubaxon? Hozir bir zumda. Ana xolos. Tuxumni ham magazinda unutib qoldirgan ekanman. Hamma büyük adamlar parişan hatır buladı işte. Afsus ki hamma parişan hatırlar büyük adam buluyor. Na çar, çarlık kılamız emdi. Kanı matı bakan, gele kalık. Çay soğuk kalmasın. 95'ten damla gelme. Sizga nima bo'ldi? Kechdim. Biron gap bo'ldimi o'zi? Unda nima yig'layapsiz? O'zim ham nima bo'lganini bilmayman. Yo'q, bilaman. Lekin u meni tushunmayapti. Hadi kechirib yurishim kerakmi? Axir bunaqada qadr qimmat bir pul bo'ladi-ku. Xayromman. Nega endi bularni sizga aytyapman? Meni kechiring. Tushunaman. Uni boshqa qiz bilan turganini ko'rdim. O'zimni har narsa qilishga tayyordim. Ammo negadir sizni oldingizga keldim. Yana uni himoya qilib. Men kumayl. Lekin siz aqlli odamsiz. Bunaqa odamni kechirarmidingiz? Men... kechirolmasam kerak. Agar sevsangiz-chi? Bilmadim. Bu borada maslahat bera olmayman. Nega endi? Nahotki hech qachon sevmagan bo'lsangiz. Men? Negadir? Doim ulgura olmay qolardim. Vaqtimni ko'p institutda o'tdi. Keyin kandidatlik dissertatsiyasi. Doktorlikni yoqladim. Endi bo'lsa kechikdim chog'i. Xullas kelam, qo'lim tegmadi. Matluba, bir gap bo'luvdimi kecha? Seni rosa qidirdim. Yaxshi yigitsiz, hakim. Sizga turmushga chiqqan qiz baxtli bo'ladi. Men esa... Seni trolleybusim. Rahmat, hakimjon. Kuzatmang.
Matluba, yaxshi emas. Shuncha qiynaganing yetar. Keragi yo'q. U seni yaxshi ko'radi. Uchinchi marta kelishi. Sevish bunaqa bo'lmaydi. Seni ko'p gapdan xabaring yo'q. Oralaringda nima bo'lganini bilmayman-u, lekin seni o'rningda bo'lsam, oldiga chiqib yaxshilab ta'zirini berardim. Keyin kechirardim. Men unday qila olmayman. Voy, biram o'chirsang-ki. Qara. Hali ham turibdi. Matluba, o'rtajon. Kim xato qilmaydi deysan? Tur chiqa qo'ygin. Bilasanmi? O'zingni xuddi hech nima bilmagan dedi. Xo'pmi? Mendan juda iltimos qilib so'ragandi, men so'z beruvdim. Ki, men yolg'on chiqmagin. Matluba. Faqat bugun emas. Yasha. Unda ertaga keldingmi? Xo'sh. Indamay o'tiraveramizmi? Nimani gapiramiz? Qaydan? Meni qo'yishing mumkin. Nima uchun? Aybim ko'p bo'lsa kerak. Masalan, shifoxonada seni kutmay ketib yuborganim uchun. Jo'nash oldidan qo'ng'iroq qilmaganim uchun. Shahardan ketyapsiz? Ha. Lekin musobaqaga emas, uydagilarga aytganimdek. Farg'onaga buvim ketdim. Yuragini yozish kerak edi. Xo'sh qalay? Yozib keldingizmi? Rostini aytaymi, ishonmaysan-da. Nima uchun? Agar rost bo'lsa ishonaman. Hamma vaqt faqat seni o'yladim. Sog'indim. Ishonmading. Afsus. O'sha paytda qiyin ahvolga tushib qolgan edim. Ba'zida o'zimdan nafratlanib ketaman. Albatta, o'shanda shifoxonada men nohaq edim. Buning ustiga institutdagi qalba. Siz nasqari men so'radilar. U bilan gaplashuv deyman. Ha. Bekor qilibsan. Axir nima keragi bor edi buni? Sizni institutda qoldirisharmikin dedim. Gap bunday Matluba. Fizkultura institutiga o'tishga qat'iy qaror qildim. Ahrorovga o'xshagan fan mash'allari oldida o'zimni yerga urib yalinmayman. Bekor boribsan oldiga. Nafsoniyatimga tegib. Nima hammalarga fizkultura instituti yoqmaydi? Tashmidan nimasiga? Hech nimasi. Ha, balli. Tushunsang-chi, meni u yerda birdan ikkinchi kursga olishmoqchi. U yerda o'qishmam oson bo'ladi, hammasi hurmat qilishadi. Xullas qolam, u yerda o'zimni sevimli ishim bilan shug'ullanaman. Tashmida ham obro'ingiz yomon emas. Axir o'qib olim bo'lish ham qo'lingizdan keladi-ku. Nima, dunyoga ikki marta kelamanmi? Mana endi o'zingizga keldingiz, Samojon. Yana yoqmadim. Nima qilsam yoqaman senga? Men qara, nega bir-birimizga tushunmaymiz, a? Balki barham berarmiz hammasiga. Nega bunday deysan? Bilasan-ku, seni sevaman. Sen ham meni sevasan. Bilaman, sevasan. Faqat bitta lekin bor, sen qanday tushuntirsam ekan, a? Tushunaman, judayam eskicha qizman. Matluba, kel, shu bugungi oqshomni ko'ngilliroq o'tkazaylik. Yaxshi. To'g'ri, sport masteri Sobirov hech kim emas. Lekin professor, fan doktor Sobirov, bu boshqa gap. Ha, to'g'ri aytasiz. Lekin meni professor bo'lishim amr mahol. Shuning uchun o'zimni osaman. Menimcha bunday jasorat qo'lingizdan kelmasa kerak. Ha? Shunday deb o'ylaysanmi?
Gapin doğru. Ben bunda cesaretli kadir emasman. Lekin bir yaka yürsen bir nama korsan. Bir yaka. Yür, yür ayı. Ay, deyip bana git yapın. Kurasan. Uyum ostan ostan birinci bölüp ozlar otsunlar. Hiç nima tushunmayapman. Bizning yangi koshonamiz. Sizga kvartira berishdimi? Siz g'oyat sezgirsiz, malikam. Juda yaxshi joyda ekan. Yoqdimi? Ertaga havo ochiq bo'ladi. Rostmi? Unda ertaga sayr qilamiz. Menga ham mashina haydashni o'rgating. Nimaga? Shunday. Qiz bolani rulda o'tirish chiroyli bo'lar ekan. Keyin men ham biror yoqqa yurak yozgani ketardim. Yok men kraliçam, yolg'iz o'zingni hech qayoqqa yubormayman. Aa, Temur, kechirasizlar. Salom, salom. Kraler. Tanishinglar. Yaxshimiz. Assalomu alaykum. Matluba. Temur. Sizni taniyman. O'g'ilchangiz bizni shifoxonaga borib turardingiz. O'sha yerda. Jamshid, bu yoqqa kel. Hozir. Voy bo'y. Kvartira haqida og'iz ochma. Qo'ysang-ku, a? Kelata menga. Qo'rqma, sen yo'q qilmayman. Ana Jamshid, ana. Biz bir zumga kiruvdik. Taksi kutib turibdi. Ba'zi narsalarni olib ketish kerak edi. Jamshid, Jamshid. Shohra qilma. Yur. Dada, men ham boraman. Yur, yura qol. Voy, anaman seni. Vaqtincha deb o'shanda aytishing kerak edi. Navbat kutgan bo'lardim ko'p qatori. Sekiroq gapir. Bilasan bu notni nima deyishadi? Hali shu rahmat o'rniga. Yarim yilmaza qilib turding-ku. Endi o'zimga kerak bo'lib qoldi. Dada, mang. Okay. Uylanmoqchimisan? Ehtimol. Oldinroq aytsang bo'lmasmidi? Ayta olmadim, nima qilay? Ha, mayli. Ko'chada qolmasmiz. Jamshid, ketdik. Mana kalit. Olib qo'y. Kechiring. Omon bo'linglar. Xayr. Keyin yordamlashib olay. Yo'q, rahmat. Olib ketsang-chi. Kerak yo'q, rahmat. Xayr. Yur, Jamshid. Dera qolsang-chi, og'ir-ku axir. Tashma, og'ir emas. Dada! O'zi yaxshi yigit-u, lekin tajangroqda. Samuh, nima bo'lyapti o'zi? Hech narsa bo'layotgani yo'q. O'zingga nima bo'ldi? Nimaga uni narsalari sizniki deydi? Himmat qilib unga orderimni beruvdim. Endi himmat bilan tortib oldingiz. Ularni yashash sharoitini juda yaxshi bilaman. 2 yildan beri ijaraga turishadi. Axir ko'chada qolmagan-ku. Ali kvartira oladi, sal keyinroq faqat. Siz ham ko'chada qolgan emassiz. Men istamayman ota-onam bilan turishni. Tovba. Sizda imkoniyat ko'proq-ku. Sen shunaqa desang. Matluba, menga qara. Nima uchun axir o'z qo'limiz bilan birovga berishimiz kerak baxtimizni? Menga bunaqa baxt kerak emas. Matluba, qayoqqa? Shoshma, Matluba!
Matluba. To'xtagin. O't tushib ketmaydimi kvartiraga? Arzimagan narsaga arazlashib yuramizmi yana? Nima keragi bor? Gap bunda emas. Nimada bo'lmasa, nimada? Matluba, gapni eshit. Balki men chindan ham ko'p narsada nohaqdirman. Axir pashshadan fil yasab, ezgu tuyg'ularimizni barbod qilish yaxshi emas. Tushunsang-chi, hayotga bunchalik jiddiy qarash yaramaydi-ku. Keyin nega hamma vaqt boshqalardan aqlliroq bo'lishga urinasan, nega? Nohaq ish narsaga tushunmagan bo'lsangiz. Xo'sh, nima istaysan o'zi? Rostdan ham tushunmayapman senga. Nima istaysan, mundoq tushuntirsang-chi. Sizdanmi? Hech narsa. Ayib o'zimda. Men boshqacha o'ylabman. Hamma narsa siz uchun arzimas, ikir-chikir. Men bunda yasholmayman. Tushuntirishim qiyin. İstemeyman ham. Keragi yo'q. Matluba, ikkiyuzlamalikdan boshqa hamma narsani kechirishim mumkin. Endi hech bir gapingizga ishonmayman. Tinch qo'ying meni.